Bilasiz mi? 10-fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari agar mahallabay tizimini joyiga qo'yib, davlat idoralari dasturlaridagi vazifalarni qunt bilan, ilm bilan, aql bilan bajarsa keskin o'zgarish bo'ladi degan fikrni bildirdi. Agar masalaga kengroq yondashadigan bo'lsak, biz shu paytgacha ishbay yoki soatbay singari atamalarni kundalik turmushimizda ko'p ishlatardik va ular iqtisodiy ma'nodagina qo'llanilardi. Ya'ni mehnatga haq to'lash shakli sifatida, ammo bugun hayotimizda faol qo'llanilayotgan mahallabay atamasi ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lib ulgurdi va unga kambag'allikni qisqartirish, bandlik muammolarini hal qilish, qisqacha aytganda bugungi kunning eng qaynoq muammolarini hal etishning samarali mexanizmi sifatida qaralyapti. Darvoqa yana bir gap, mahallabay bu shunchaki atama emas, balki u butun boshli, yaxlit va mukammal tizim hisoblanadi. Prezidentimiz 2020 yilning 12-13 dekabr kunlari Xorazm viloyatiga tashrifi chog'ida mahalla raisi islohotchi g'oyasini ilgari surib, har bir vazirlik, idora va tashkilotlar faoliyatini mahallabay tashkil etish zarurligini ta'kidlagan edi. Bugun mana shu tizim hayotga joriy etilyapti. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi sharhda mahallabay tizimini tashkil etish hamda uni rivojlantirishning mazmun mohiyati xususida so'z boradi. Bugun yangilanishlar davri. Odatdagi ish uslublardan butunlay voz kechib, yangicha tizim asosida ish tashkil etiladigan payt. Shunda islohotlar samarasi har bir insonning hayotiga kirib borishi ta'minlanadi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan o'ziga xos mahallabay ishlash tizimi joriy etilayotganligining ahamiyati ham shunda. Xo'sh, ushbu tizimning qanday mexanizmlari mavjud? Uning natijadorligi qanday bo'ladi? Bugungi tahlilimiz shu haqda. Albatta, mamlakatimiz rahbari barcha darajadagi rahbarlarga o'z sohasi bo'yicha har bir mahalladagi aniq holatni o'rganishni muhim vazifa sifatida belgilab berayotgani bejiz emas. Quyi tizimga tushish, aholi bilan bevosita muloqot qilish va ularning dardu tashvishlariga quloq tutish, shu asosda muammolarini hal etish, bandligini ta'minlash va daromadlarni oshirish bu hududlarda joriy etilayotgan yangi mexanizmning muhim jihatlari. Yangi vertikal tizimga ko'ra avvalo mahallalar darajasidagi haqiqiy sharoit va ahvol tahlil qilinib, hududning salohiyati va imkoniyatlari ipidan ignasigacha o'rganiladi. Aniqroq aytganda, endilikda har bir oilani qiynayotgan muammoning ichiga chuqurroq kiriladi. Ularning qanday o'y tashvishlari bor, barchasiga individual javob topiladi. Zotan mahallalardagi muammolarni kis qilmay, hududlar holatiga baho bermay turib, ularni rivojlantirish amri mahol. Shu sababli bundan buyon iqtisodiy kompleks rahbarlari va ularning quyi bo'g'in xodimlari yagona organizm sifatida ishlaydi. Eng muhimi, mahallalarni rivojlantirish dasturlarida har bir hudud manfaatlari aks etgan chora-tadbirlar belgilanadi. Bugungi kunda mamlakatimizda 9168 ta mahalla mavjud. Albatta, bir mahalladagi holat ikkinchisiga umuman o'xshamaydi. Boshqacha aytganda, o'sish nuqtalarini belgilashda, rivojlanish dasturlarini tayyorlashda o'sha hudud imkoniyatlariga tayanadi. Ishga bunday yondashuv albatta natijadorlikni ta'minlaydi. Barqaror daromadga ega oilalar sonining ortishiga olib keladi. Sababi, mamlakatimiz rahbari tashabbusi bilan ishlab chiqilgan 3 bo'g'inli mahallabay ishlash tizimi bilan quyidagi ustuvor vazifalar qamrab olingan. Birinchi keldi. Oilaviy tadbirkorlikni yangi yo'nalishlari hamda xonadonlarda tadbirkorlik kooperatsiyalari yo'lga qo'yiladi. Driver sohalardagi yangi loyihalar evaziga iqtisodiy o'sishga erishiladi. Tomorqa xizmati klasteri tashkil etilib, aholi tomorqalariga 12 turdagi xizmatlar ko'rsatiladi. Yana bir ustuvor vazifa bu soliq ko'makchi tamoyil asosida tadbirkorga birinchi qadamidan unga eng qulay va foydali soliq rejimi tanlab beriladi. Qolaversa, tadbirkorlik niyatidagi fuqarolarni o'qitish orqali biznes yo'naltiriladi. Ya'ni yangi tizim orqali har bir mahallaning imkoniyatlari, u yerda yashaydigan insonlarning kasb-koridan kelib chiqib sharoit yaratishga urg'u beriladi. Ushbu ustuvor vazifalar 3 bo'g'inda amalga oshiriladi. Dastlabki bo'g'inda har bir mahallaga doimiy vakillar biriktiriladi va
mavjud masalalar va muammolar aniqlanadi. Ikkinchi bo'g'inda esa boshqaruv ofisi tashkil etiladi va ushbu ofisda har bir mahallaning o'sish nuqtalari belgilanadi. Uchinchi bo'g'inda eng asosiy jihat bu yerda muvofiqlashtiruvchi guruhlar har bir mahallaning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish dasturini hayotga samarali tatbiq etishga boshqosh bo'ladi. Birinchi bo'g'in doimiy vakillar biriktirish bosqichi. Demak, dastlabki bo'g'inda har bir mahallaga tijorat banklari xodimlaridan iborat doimiy vakillar biriktiriladi. Bu doimiy vakillar joylardagi sharoitni o'rganib, mahallani rivojlantirish hamda aholini doimiy daromad bilan ta'minlash borasida boshqaruv ofisiga takliflar ishlab chiqadi. Aziz yurtdoshlar, tahlillarimizni iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi departamenti direktori Ilhom Mamatqulov bilan suhbat asosida davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Prezidentimiz tomonidan mahallabay ishlash tizimiga o'tish tashabbusi ilgari surilganiga hal ko'p bo'lgani yo'q, lekin bu jarayonga kirishilganiga guvoh bo'la boshlayapmiz. Xalqona tilda tushuntirib bersangiz, mahallabay ishlash tizimi qanday bo'ladi o'zi? Yurtboshimiz tomonlaridan o'sha jamoatchilikka, umuman qonunchilik palatasi deputatlariga yo'llagan murojaatnomalarida har bir vazirlik, idora, tashkilot o'zini vertikal tizimini yaratib olishi vazifasi yuklatildi. Mana shundan kelib chiqib, demak, iqtisodiy kompleks ham o'zini hozirgi kundagi hududlardagi vertikal tizimini, demak, mahallabay ishlash tizimi asnosida, demak, yaratib oldi desak to'g'ri bo'ladi. Endi mahallabay ishlash tizimi hozirgi kunda bevosita o'sha hududlarni rivojlanishi, ularni o'sha nisbiy ustunliklardan kelib chiqib, tegishli ishlar amalga oshiriladi. Barchamizga ma'lumki, mamlakatimizda iqtisodiyotini rivojlanishda hududlarni o'rni beqiyos. Demak, mahallabay ishlash tizimi bu 3 bosqichda amalga oshiriladi. Har bir bosqichda o'zini mas'ul vakillar tayinlanadi. Birinchi bosqichda har bir mahallaga doimiy vakil tayinlanadi. Mazkur doimiy vakillarni tayinlanishda biz tijorat banklarini demak, mutaxassislardan foydalangan holatda mazkur ishlarni amalga oshiramiz. Ya'ni bunda bevosita Xalq banki, Agrobank va Ipoteka banklarini tajribali mutaxassislari mahallalarga biriktiriladi. Biriktirilgan mas'ullar mahalla raisi va faollari bilan birgalikda mahallalardagi imkoniyatlar, avvalasi aholini tadbirkorlik madaniyatini o'rganadi. Biznes loyihalarini, demak, yo'naltirishlari uchun qay darajada ularda o'sha ma'lum bir darajadagi ko'nikma bilimlar borligini o'rganadi. Mahallalardagi infratuzilmaviy muammolarni o'rganadi. O'sha ichimlik suvi, elektr energiyasi bilan ta'minlanishi, yo'llarni, demak, sifati va hokazo. Mana shu masalalar bilan bevosita mahalla faollari bilan yaqindan ishlaydi. Va mana shu muammolardan kelib chiqib, tegishli takliflar tayyorlanadi. Tayyorlangan takliflar keyingi bosqichga, demak, o'tkaziladi. Toshkent shahridagi dastlabki boshqaruv ofisi hududda turibmiz. Uchtepa tumanidagi doimiy vakillik bosqichida qanaqa chora-tadbirlar belgilandi? Farg'ona tajribasi asosida 3 bosqichli tizim yo'lga qo'yilgan. Bular demak, Markaziy bank xodimlari va Milliy bank xodimlaridan iborat ishchi guruh tuzilgan. Xonadonlar bo'yicha o'rganishlar olib borishadi. 3 bosqichli tizimda birinchisi demak, ishsizlik, ularni o'rganish, ikkinchisi tadbirkorlik subyektlarini o'rganish, ularga yordam ko'mak berish, uchinchisi ijtimoiy soha bo'yicha yo'nalishlarni o'rganib chiqish. 70 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari o'rganilgan bo'lsa, shulardan 6 ta tadbirkor o'ziga 700 millionga yaqin kredit mablag'lari talab borligi aniqlangan. Ushbu kredit mablag'larini ajratish bo'yicha ishlar olib boriladi. Bu tumandagi ishsizlarni ish bilan ta'minlashga yordam beradi. Boshqaruv ofisimizda Uchtepa Milliy banki boshqaruvchisi boshchiligidagi guruh tuzilgan. Bu guruhga o'sha bank xodimi, soliq, bandlikdan, shuningdek iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi xodimlaridan iborat ishchi guruh tuzilgan. Bular o'z navbatida har birta o'rganilgan holatlar bo'yicha yo'l xaritalarini ishlab chiqishadi, tayyorlab tushib, umumlashtirilgan holatda hokim birinchi o'rinbosari boshchiligidagi muvofiqlashtiruvchi guruhga taqdim etib borishadi. 10 ta mahallani o'rgandik deb aytayapsiz. Keling, bir mahalla misolida tahlillaringiz bilan bizni tanishtirsangiz. Uchtepa tumanida Milliy bankga biriktirilgan mahallalardan biri Kattaqana mahallasi bo'yicha tahlillar natijalari, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftarlari bo'yicha alohida o'rganishlar olib borildi. Kattaqana mahallasida jamoat transport qatnovi mavjud emasligi aniqlangan. Shuningdek, mahalladagi maktabgacha ta'lim muassasalari va sport maydonchalari mavjud emasligi aniqlangan. Mahalla hududida joylashgan ta'mirtalab yo'llar, to'g'rimi? Ta'mirtalab yo'llar hozir shu holatda boshqaruv ofisiga ma'lumotlar taqdim etildi.
Bu faqat raqamlar va statistikalar jamlangan quruq qog'oz emas. Ushbu tahlillarga qarab, hududning imkoniyatlari qanday va odamlar hayotini yaxshilashda qaysi choralar ta'sirchan bo'lishi aks etgan jihatlar o'rganiladi. İkinci bo'g'in boshqaruv ofisi va o'sish nuqtalarini belgilash. İkinci bosqichda har bir mahallani rivojlantirish bo'yicha sektor rahbarlarining o'rni katta. Sababi boshqaruv ofisi tarkibi tumandagi 4 sektordan iborat bo'ladi. Bu bosqichda endi o'rganilgan takliflar muammolardan kelib chiqib, har bir mahallani o'sish nuqtalarini belgilaydilar. O'sish nuqtalar bu bevosita driverlar. Albatta. Qaysi mahallani qaysi yo'nalishga, demak, muvofiqlashtirish kerak. Qaysi yo'nalishlarda ularda nisbiy ustunliklari bor. Mana shulardan kelib chiqib, mahallalarni rivojlanish TEO'lari deymiz, ya'ni rivojlanish dasturlari ishlab chiqiladi. Bundan tashqari o'sha mahallalardagi bo'sh turgan binolardan foydalanish darajasi, bo'sh turgan yerlardan foydalanish yoki qishloq xo'jaligi bevosita to'xtalinadigan bo'lsa, aboratdan chiqqan yerlarni foydalanishga qaytarish masalalari yoki bo'lmasa yana bir masala hududlardagi amalga oshiriladigan loyihalarni tashkil etiladigan kichik sanoat zonalariga yo'naltirish va mahallalar kesimida mana shu kichik sanoat zonalarini tashkil etish orqali mahallalarda yashaydigan mehnatga layoqatli aholi vakillarini ish bilan ta'minlash masalalari ko'riladi. Shulardan kelib chiqib, har bir mahallani rivojlantirish dasturlari ishlab chiqiladi. Hududlarning ixtisoslashuvidan kelib chiqib, bo'sh turgan yerlardan samarali foydalanish maqsadida yangi loyihalarni amalga oshirish hamda kichik sanoat zonalarini tashkil etish bo'yicha taklif tayyorlash masalasi ham boshqaruv ofisida amalga oshiriladi. Ishlab chiqilgan takliflar esa muvofiqlashtiruvchi guruhga taqdim etiladi. Albatta, xalqni rozi qilish kerak bo'lsa, xalq qayerda yashaydi? U shaharmi, tumanmi? Albatta, xalqni istiqomat qilayotgan, yashayotgan joy bu mahalla. Davlatimiz rahbari har bir vazirlikka mahallada amalga oshirilgan ishini natijasiga qarab baho qo'yiladi dedilar-da. Bunda o'ylaydigan bo'lsangiz, har bir vazirlikda mahallaga bog'langan joylari bor-da. Har bir vazirlik xalq uchun xizmat qilar ekan, demak, xalq aholi shu mahallada. Juda ham bir quvonarli hol shuki, hamma vazirliklar o'zini komandasi bilan to'liq mahalla-mahalla yuribdi. Natija mahalladagi har bir temir daftariga tushgan, ayollar daftariga, yoshlar daftariga tushgan aholi bilan yuzma-yuz gaplashib, yoshlarimiz bilan yuzma-yuz gaplashib, ular nimaga qiziqadi? Eng avvalo, uni kasbi qori bormi? Agar kasbga o'qish, kasb o'rganish istagi bo'ladigan bo'lsa, shu kasbga o'qitish markazlarida unga kasb o'rgatish. Bu hamma sohalarda bo'layotgan, amalga oshayotgan islohotlarimiz bu xalqni bugungi kundan hayotdan rozi qilishga qaratilgan. Uchinchi bo'g'in muvofiqlashtiruvchi guruh mahallaning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish dasturining hayotga tatbiq etilishi. Tumanlarda yangi mexanizmni joriy etishda uchinchi bo'g'in muvofiqlashtiruvchi guruhga ham katta mas'uliyat yuklatilgan. Xo'sh, bu guruhlar qanday tarkibda tuziladi? Muvofiqlashtirish guruhida, demak, bevosita tuman shahar hokimlarini birinchi o'rinbosarlari bu guruhga boshchilik qiladi. Yana o'sha mahallalarning ichki imkoniyatlarini amalga oshirishga bevosita mas'ul bo'lgan tashkilot idoralarining rahbarlari bu guruhga jalb etilgan. Va mana shu guruhlar bevosita yuqorida ta'kidlangan ikkinchi guruh, ya'ni boshqaruv ofisdan kelayotgan har bir mahallani rivojlanish dasturlarini tasdiqlaydi. Amalga oshiriladigan ishlarni doimiy monitoringini yuritadi va qolaversa amalga oshiriladigan ishlarni doimiy nazoratini yuritish maqsadida, demak, jamoatchilik nazorati bu yerda tashkil etiladi. Jamoatchilik nazorati bevosita hududlardagi mahalliy deputatlar kengashlarida ko'rib chiqiladi. Har chorakda amalga oshirilayotgan ishlarni samaradorligi, sifati nuqtai nazardan tegishli xulosalar chiqariladi va ortda qolayotgan loyihalarni amalga oshirish bo'yicha tegishli, demak, qarorlar qabul qilinadi. Demak, kuzatilgan muammo viloyat darajasida hal qilinadigan bo'lsa, har bir viloyat darajasida ham muvofiqlashtirish guruhlari tashkil etilganligini, bunga bevosita har bir viloyat hokimining birinchi o'rinbosarlari, demak, rahbarlik qilayotganligini alohida ta'kidlash o'rinli. Amalga oshirilishi kechikayotgan loyihalarni tezlashtirish choralarini ko'rib, o'sha hududlardagi aholini doimiy daromad manbayini yaratishga qaratilgan
tizimni tashkillashtirib borishadi. Bugungi murakkab vaziyatda hayotiy ahamiyatga ega bo'lgan eng katta ijtimoiy muammo bu ishsizlikka barham berish, kambag'allikni qisqartirish va aholi manfaatdorligini ta'minlashdir. Shu sababli har bir mahallani ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi ishlab chiqishda xizmat ko'rsatish va servis, hunarmandchilik sohalari bo'yicha loyihalar yo'nalishlari va soni aniqlanib, aholining ushbu sohada kasbiy ko'nikmalarga bo'lgan talabi shakllantiriladi. E'tiborlisi aholi bilan ishlashning o'ziga xos yangi mexanizmi ayni kunlarda Farg'ona viloyatida ilk bor amalga tatbiq etildi. İqtisodiy kompleks vakillaridan iborat ishchi guruhlar har bir mahalla bilan manzilli tarzda ishlab aholi bilan bevosita muloqot qildi. Endi mahallada ishlash tizimi bevosita respublikamizda turli viloyatlarida dastlabki holatda demak eksperiment tarzida amalga oshirildi. Dastlab Farg'ona viloyatining Bog'dod tumani va Marg'ulon shaharlarini misol qilib oladigan bo'lsak, keyinchalik mazkur yondashuv boshqa tumanlarda ham birin-ketin amalga oshirilib boshladi. Samarqand viloyatini Bulung'ur tumani misolda, Buxoro viloyatini Olot tumani, qolaversa Sirdaryo viloyatini Guliston shahri va Xovos tumanlarida amalga oshirilayotgan ishlarimizni misol qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Farg'ona viloyatining Bog'dod tumani misolidagi o'sha madadkor mahalla fuqarolar yig'ini misoldim. Marhamat. Tushuntirishga harakat qilsam, demak, mazkur mahallada istiqomat qiluvchi aholi asosan limonchilikka va qalampir yetishtirishga ixtisoslashgan. Aynan davlat rahbarining tashriflari davomida mazkur mahallada amalga oshiriladigan ishlarni umuman yuqorida ta'kidlangandek har bir mahallaning ixtisoslashuvini o'rganish davomida biz shu narsaga demak amin bo'ldikki, Muruvvat mahallasida istiqomat qilayotgan aholi yuqorida ta'kidlangandek qishloq xo'jaligi limonchilik va o'sha qalampir yetishtirish yo'nalishlariga ixtisoslashgan va ularda yetarli bilim va ko'nikma shakllanganligini guvohi bo'ldik. Mana shu ishlarni amalga oshirish maqsadida demak birgina o'sha madadkor mahallasining o'zida 1000 ta issiqxona tashkil etilganligini. Qolaversa o'sha hududdagi temir daftar, ayollar daftari, qolaversa o'sha yoshlar daftariga kiritilgan aholi qatlamini doimiy daromad manbayini yaratish va ularni o'sha bandligini ta'minlash maqsadida 5 gektarga mo'ljallangan kichik sanoat zonasini tashkil etilganligini guvohi bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu ishlardan ko'zlangan asosiy maqsad mahallabay ishlash orqali mahallada istiqomat qilayotgan aholimizni bandligini ta'minlash va ularga o'sha har bir mahallani ichki imkoniyati. Avvalas bu imkoniyatni mahalla raisi va faollari biladi. O'sha imkoniyatlarni amalga oshirish, tegishli vazifalarni bajarish esa o'sha tuman shahar mutasaddi rahbarlari tomonidan amalga oshiriladi. Va tegishli takliflar o'z navbatida har bir mahallaning o'zidan chiqish kerak bo'ladi. Mahallada amalga oshirilgan ish mahallada istiqomat qilayotgan har bir insonni bandligini ta'minlanishib, albatta har bir viloyatni yalpi hududiy mahsulotlarini o'sishiga, yalpi ishlab chiqarish imkoniyatlarini oshishiga asos bo'ladi. Ilhom Abdurashidovich, ruxsat bersangiz, bizda ham ayni mavzu yuzasidan o'rganilgan tahlillarimiz bor, ular hayotiy misollarga asoslanadi. Uni tomosha qilib, keyin yana suhbatni davom ettiramiz. Tizimning dastlabki natijalarini Marg'ilon shahri misolida tahlil qilsak, ayni paytda Marg'ilon shahrida 54 ta mahalla bo'lib, ularda 240 mingga yaqin fuqaro istiqomat qiladi. Marg'ilon deganda azaldan ko'z o'ngimizda qo'li gur hunarmand va ustalar gavdalanadi. Tahlillarga ko'ra, hozirgi kunda shaharda 3 mingga yaqin hunarmand faoliyat yuritib kelmoqda. Demak, hunarmandchilik hudud uchun, uning mahallalari uchun o'ziga xos o'sish nuqtasi. Aynan mahallaba ishlash tizimi sababli marg'ilonliklar bugun qanday o'y tashvishlar bilan yashayotgani yaqqol namoyon bo'ldi. 5000 nafar aholi yashayotgan Orol bo'yi mahallasidagi o'rganishlar natijasi ham hududning rivojlanishini belgilab olishda juda ahamiyatli. Tahlillarga ko'ra, mahallada temir daftarga kirganlar soni 26 nafarni tashkil etadi. Ayollar daftaridan esa 46 nafar xotin-qiz o'rin olgan. Yoshlar daftaridagilar soni esa 63 nafarga to'g'ri keladi. Mahallabay tizim asosida ishlash bo'yicha olib borilgan o'rganishlar chog'ida jami 135 nafar aholi ishsiz ekanligi aniqlandi. Biz bu yangi tizimda samarasini bilib oldik. Aholini haqiqiy ehtiyojini o'rganyapmiz. Haqiqiy kasb-hunarga o'rgatishni boshlayapmiz. Haqiqiy real ravishda yurib, manzilli kredit berishini ta'minlayapmiz. Marg'ilon shahridagi Orol bo'yi tizimida o'rganishlar olib bordik. Bu mahallada 789 ta xonadon bo'lsa, shundan 100 ta xonadon kasbchilik bilan shug'ullanadi. Bularni daromadini yanada oshirishga nima qilishimiz mumkin? Shuni o'rganib, shuni yuzasidan o'sha chora-tadbirlarni belgilab borilyapti. Juda ko'p xonadonlarning ichida fuqarolarimiz o'zi ishlab chiqarish tashkil qilishgan. Yashashiga yoki ishlab chiqarishga xalaqit beryapti bu birdaniga. Bundan tashqari kasblarimizga zamonaviy marketing xizmatlari yetishmayapti. Ular uylardan realizatsiya qiladi yoki bozordan realizatsiya qilinadi. Shundan kelib chiqib o'sha mahallani rivojlantirish uchun takliflar ishlab chiqdik.
Birinchidan o'sha uyida kasbchilik yoki boshqa hunar bilan shug'ullanayotgan fuqarolarimizga ipoteka asosida yashash va ishlash sharoitini ishlab chiqarish uchun birinchi bosqichda 100 ta xonadonni ipoteka krediti asosida mablag' ajratishga chora-tadbir tuzib oldik. Bu degani o'sha kasblar yoki hunarmandlarga o'sha 20 yil muddatga ipoteka krediti beriladi. Bular ushbu mablag'ni olib o'zlari qurilish qilib, ham ishlab chiqarishda, o'sha kichik ishlab chiqarishda ham yashash sharoitlarini yaxshilab olishadi. Bundan tashqari, mana shu turgan joyimizda mahalla fuqaro yig'ini idorasi joylashgan bo'lsa, yonida 2 sotik bo'sh yerimiz bor. O'sha yerda kasbchilik markazi tashkil etiladi. Yangi 3 loyiha qildik, qiymati 2 milliard so'm. Mana bu mahallani bu boshida o'sha avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish, bu tomonida ham yana bitta xizmat ko'rsatish shoxobchasi tuzamiz. O'sha Milliy bank bilan biz kelishib oldik, ular loyihani moliyalashtiradigan bo'ldi. 2 milliard so'm mablag' ajratilishyapti. Bu hamma tadbirlardan amalga oshirilishi natijasida mahallada yangi 800 ta ish o'rinlari yaratiladi. Keyingi bosqichlarda 600 million so'mga teng bo'lgan poyabzal tag qismini quyish loyihasi ishga tushiriladi. 100 o'rinli bolalar bog'chasi barpo etiladi. Mahalla bay tizimini bugungi kunda mahallani 1 yil, 2 yilda shunaqa bir chiroyli holatga kelishiga ko'zimiz ham yetyapti. Boshqa joylardan tugul bir hokimiyat tizimidan ham odam kirmasdi mahallalarga. Umuman hunarmandni ishini ko'rsatib berish yoki kimgadir murojaatini aytsa, endi hunarmand o'zini eplayapti deylardi. Shunaqa tezlashyapti. Biz 6 oyda erisha olmagan narsamizni 10 kun, 15 kunda tezlashib, o'zi mana Agrobank o'zi shetda turibdi. Mahalla bay tizimi bo'lganligi uchun bitta bank reshetda. Hali demak davom etyapti. Hali davom etyapti. Hali davom etyapti. Hozir ham idoramiz oldiga ariza bergan odamni narsalarini olib kelib tushirishyapti. Chunki har kuni bitta yangi o'zgarish bo'lyapti. Oldingisida 1 yilda yoki 1 oyda, 3 oyda bo'layotgan ish bo'ladigan bo'lsa, endi bu narsalarda islohotlar 5 yil oldin erta edi bizga. Hamma muammolarni shakllik o'rganib chiqib to'g'rilashdi. Prezidentimiz aytganlaridaqa o'zlari kelib o'rganishib, ular nimani xohlaydi? Ko'pchilik bizning mahallamizda o'zini nimasidan kelib chiqilyapti? O'zini hunarida, masalan, qo'lingdan nima keladi? Bitta kasbchilikni, bitta payazalni tayyorlash uchun 5 ta qo'ldan o'tadi. Bitta odam qilish uchun u katta usta hisoblanadi. Endi bitta yo'nalishini ushlagan odam bitta tadbirkorlik bilan o'rtacha bitta tikuv mashina oladigan bo'lsa, uyda o'tirgan, oilasidan ajramagan holda bir dona ayolimiz o'zini uyiga o'rtacha hisobda 1.5 million hozirgi kunga. Demak, 1.5 million daromad topa oladi. Bemalol topa oladi. Biz o'zi ishchi guruh kelganda bizlar maslahat qilishdi, o'tirishdi. Bizi gaplarimiz ham inobatga olishdi. Nima bo'larkin degan tushunchani o'zi yo'q bizda. Albatta samarasini berar ekan, ko'rdik. Va shunga intilyapmiz. Mana bizga prezidentimiz aytdilar, o'quv markaz, amaliy o'quv markaz qurib berishadigan bo'ldi. Milliy bankimiz tomonidan shu mahallamizni rivojlantirish uchun qurib beramiz deydi. Prezidentimizni har bitta mahalla, har bitta oila bilan alohida-alohida ishlaylar deganlarini natijasi bu. Xudoga shukr, shuni natijasi 24 ga kirgan bolamiz kelib menga aytayapti, "Aka, men 10 ta odam ishlatardim. Mashin kirib o'rganishdi, menga mana-mana narsalar berishdi. Aka, 20 taga joyim yetmayapti. Yana bitta uyim bo'shatishim kerak, yo men dom olishim kerak. Yo'q, bizga ipoteka kredit ochib berishdi. Nazoratini hokimiyat qiladigan bo'ldi, vazirlikdan o'zlari qilishadigan bo'ldi. Maqsad mahallamizni bir kattara fabrika hisobiga olib chiqish. Buni har dori na kelyapti, so'rayapti, bugun minta chiqardingmi, yetmaydi menga deyapti. Sababi ishlarimiz ham sifatli bo'lyapti, ham chiroyli bo'lyapti. Endi xudo xolasi mana Turkiyada dizaynerimiz o'quv markazimiz bitishiga kelar ekanlar. Biz u kishim kelganda biz u kishim oldidan maqsad o'rganish, ash 17 davlatga nima yoqadi? Masalan, bir xilga davlatga bir xilga pasan yoqmaydi, bir xilga davlatga boshqa pasan yoqmaydi. Shuni bizning mahallamizni asosiy hunarmandlariga ko'rsatib, o'rgatib berish va o'zini brendini chiqarish. Mana shu qilayotgan ishlarimiz mahallabay tizimi juda rivojlantirdi, juda tezlashtirdi. Masalan, buni maqsadi nima? Mahallabayda birorta bekorchi odam qolmas ekan. Mana shu narsani tushundim. Nima muammoim bor? Qo'lingdan nima keladi deb u vazirlikda o'zidan kelib o'rganishyapti. Natijada haligi odamlarda davlatimizga ishonch yana ortyapti. Ha, demak, biz ishlasak bo'lar ekan. Biz mana o'zimni fikrimni bildirsam, mana shu ishimni rivojlantirsam bo'lar ekan degan narsa kelib chiqadi. Agar odamlarimiz o'zida ishonch bo'lmaydigan bo'lsa, bu juda qiyin narsa. Shu ishonch bugun paydo bo'lyapti. Xo'jayinimizcha mazalari bo'lmay qolganligi uchun temir daftarga tushdik. Temir daftarga tushganimizdan so'ng bizga mashinalar berishdi, yordam berishdi mahallalar. Shu mashinalarni olib, faoliyatimizni tiklab oldik. 4 nafar farzandim bor. Hozirgi vaqtda tapichka, kasbchilik, poyabzallar ishlab chiqaryapmiz xo'jayinim bilan.
oilaviy, to'tta tikuv mashinam bor. Ishchi guruh bizni xonadonimizga ham kirib, ko'rib, o'rganib, qurilish qilmoqchi edik, sex qilmoqchi edik. Sharoitlarimizni ko'rib, bizga sexga yordam berishlarini aytishdi. Ish faoliyatimizni kengaytirib, ish o'rinlarini ko'paytirishga harakat qilyapmiz. Xeydi ayollar, oyoq kiyimini ishlab chiqaramiz ishxonamizda. 90 nafar ishchi ishlaydi hozirda. Mahsulotlarimizni O'zbekistonda barcha bozorlariga chiqaryapmiz. Qo'shni davlatlarga ham eksport qilyapmiz. Mahallabay tizimi faoliyatimizni kengaytirishga turtki bo'ldi. Respublika ishchi guruh keldi, muammolarimizni aytdi. Ular biz nimalarimizni ko'rib chiqib, joy berishdi, 30 sotka joy berishdi. Hozir u yerda qurilishlar boshlangan. Qadoj mahsulotlarini ham o'zimiz ishlab chiqarib, ishchi o'rnini yana ham kattalashtirib, uskunalar olib kelib, ishimizni kengaytirmoqchimiz. Chevarchilikka yoshligimdan qiziqardim. O'zimni ishxonam bo'lishini xohlardim, orzu qilardim. Orzuimga yetdim. Mahallaga murojaat qildim. Uyda tikib yurardim. Shu yordam so'radim mahalladan. Be'tibor bo'lishmadi. Sharoitlar qilib berishdi. Mana bo'sh joy bor ekan, berishdi. Respublika ishchi guruhi kelib o'rganishdi bizni. Ularga mashina kerak, ishchi o'rinlar kengaytiraylik deb so'rudi. Hozirgina yetib keldi, xursand bo'ldik ko'rib. Ha, ishonch bilan aytish mumkinki, yangi tizimning joriy etilishi shubhasiz odamlarning turmush sharoitini yaxshilash yo'lida yuqori samara beradi. Muhimi ushbu mukammal tizim Farg'ona tajribasi sifatida mamlakatimizning barcha hududlarida ro'yobga chiqariladi. Urganch shahri masalan Kamolat mahallasi raisi sifatida ishchi guruhi bilan birgalikda xonadon-xonadon yurdik, oilalarga kirdik. Kamolat mahallasi tikuvchilikka moslangan. Ya'ni bizda tikuvchilar juda ko'p. Fuqarolar yig'ini o'zida ham binosida ikkita xonani ajratib, biz tikuvchilik sexi qilib qo'yibmiz. U yerda qilayotgan tadbirkorimiz mahalladagi barcha kelinchaklarni, ishsiz o'tirgan qizlarimizni ish bilan ta'minladilar. Mana, hozir ular chiroyligina bejirim kiyimlar tikyapti. Men bir narsani alohida aytmoqchiman. Bu mahalla bay tizimi juda ham o'rinli, juda ham vaqtida qo'llanilgan tizim deb bilaman. Mahallamda bu samarasini bermoqda. Mahalla bay tizimiga o'tishlik bu mahalla uchun, mahalla uchun juda katta yordam bo'ldi. O'ylardim-da, muammolarni qanday yechish mumkin deb. Mana hozir mahalla bay tizimi o'tganimizdan keyin bu narsa juda osonlik bilan tizimli ravishda o'borilyapti. Ichki yo'llar bo'yicha, masalan, korxonalar kelyapti, o'rganyapti. Mana meditsina bo'yicha o'rganyapti, mana hozir kelib o'rganib chiqyapti. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman degan insonlarni aniqlab, imtiyozli kreditni berish choralarini ko'ryapti. Mahalla bay ishlash tizimida bizning mahallamizni o'sish drayveri aniqlandi. Mahallamiz xalqaro yo'l M37 ga yaqin bo'lganligi uchun savdo sohasi, xizmat ko'rsatish imkoniyat bor va ehtiyoj ham katta. Mahallabay ishlash tizimidan yana qanday ijobiy tendensiyalar kutilyapti? Buning ahamiyati, samaralarini nimada ko'rishimiz mumkin bo'ladi? Hozirgi kunda o'sha birgina Samarqand viloyati, Buxoro viloyati, Farg'ona viloyati, Sirdaryo viloyatlarida o'sha mahallabay amalga oshirilayotgan ishlarimizning samaradorligini hozirdan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Iqtisodiy kompleks vakillari, kompleksga kiruvchi mutasaddi vazirlik, idora, tashkilotlarni xodimlari, mutaxassislari bevosita joylarga chiqqan holatda nafaqat aholini tadbirkorlik madaniyatini o'rganish, ma'lum bir yo'nalishdagi ularni kasb hunarga o'qitish, ularning bandligini ta'minlashga qaratilgan, demak, o'rganish ishlarini amalga oshirish bilan birgalikda hududdagi infratuzilma bilan bog'liq bo'lgan muammolar, qolaversa aholimizni ijtimoiy himoyasini ta'minlashga qaratilgan ishlarni nechog'lik o'sha samarali amalga oshirilayotganini nazorat qilib boradi. Bundan tashqari muammolarni joyida hal qilish tizimi yo'lga qo'yilyapti. Erishadigan yutuqlarimizdan eng asosiysi, demak, har bir hudud o'zini mahalladagi ichki imkoniyatini bilish kerak bo'ladi. Qolaversa aholini qiynayotgan muammolaridan xabardor bo'lish va joyida tezlik bilan o'sha muammolarni bartaraf etish uchun yaratilgan o'ziga xos yakdil bir tizim hisoblanadi. Bu ham bo'lsa o'sha hududlarni rivojlantirishga kompleks yondashuv sanaladi. Kompleks esa o'sha mahalla darajasi, undan keyin tuman, shahar kesimi, viloyat darajasi va respublika darajalarini misol qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Ma'lumotlar shu minnatdorlik bildiraman. Xush kelibsiz, rahmat.
Albatta har bir mahalla, har bir oilaga yetib borishni ta'minlaydigan bu yangi mexanizm ortida millionlab insonlarning hayoti, oilalarning kelajak taqdiri yotibdi. Bir so'z bilan aytganda, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish va aholi farovonligini ta'minlash borasida prezidentimiz tomonidan asos solingan yangi xalqchil tizimda barcha jihatlar hisobga olingan. Har bir hududning o'ziga xos hayot tarzi u har bir mahallaning o'sish nuqtalari. Demakki, xalqimiz uchun yaxshi yangiliklarni va'da qilayotgan bu o'ziga xos tizim albatta tez orada ijobiy natijalarni beradi.